o'zi piyodalarga qachon yo'l berish kerak? Amaldagi yo'l harakati qoidalarining 14-bob 96-bandiga muvofiq chorrahadan chapga yoki o'ngga burilayotgan transport vositalarining haydovchilari qatnov qismini kesib o'tayotgan piyoda va velosipedchilarga yo'l berish kerak deyilgan. Endi sizlar bilan qatnov qismini ukanligini ko'rib olamiz. Agar yo'lning o'rtasida ajratuvchi mintaqa bo'ladigan bo'lsa, ajratuvchi mintaqa degan yerning o'rtasidan ko'tarilgan, ya'ni yerdan ko'tarilgan o'rtasi temir to'siq, beton to'siq, maysazor, ariq va shunga o'xshash narsalar bilan yerdan ko'tarilgan bo'lsa, bu ikkita qatnov qismi bo'ladi. Ya'ni mana yo'limizda ajratuvchi mintaqasi bor, bu yerga bir qatnov qismi, bu yerga ikki qatnov qismi bo'ladi. Ya'ni siz bu yerdan chapga burilayotgan vaqtingizda bu piyoda sizning qatnov qismingizga o'tmaganicha unga yo'l berishingiz shart emas. Lekin siz qatnov qismi bir dona yo'lda o'tadigan bo'lsangiz, yo'lning o'rtasida ikki dona parallel chiziq bo'ladigan bo'lsa, bu yerdan ko'tarilmagan bo'lgani uchun bir dona qatnov qismi bo'ladi. Endi siz bu yerda chapga yoki o'ngga burilayotgan vaqtingizda piyoda birinchi chiziqni bosgandan boshlab yo'l berishingiz kerak bo'ladi. Lekin chorrahadan tashqarida bu qoida o'zgaradi. Chorrahadan tashqarida 17-bob 109-bandi bo'yicha tartibga solinmagan piyodalar o'tish joyiga yaqinlashayotgan transport vositasining haydovchisi qatnov qismining shu yo'nalishini kesib o'tayotgan piyoda yoki piyodalarni o'tkazib yuborish kerak deyilgan. Ya'ni siz bu piyoda sizning yo'nalishingizga o'tmagancha unga yo'l berishingiz shart emas. Shunday foydali videolar o'tirib vermaslik uchun bizning kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang.